Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana panoramani onani ko'chatiga payvand qilingani. Buni qanday xususiyatlari bor? Bunda mana barglarida mana toza, kasallik yo'q. Mana oziqa yetishmasligi bo'lgan bunda tamom. Mana hosil shibilga qalamcha payvand ko'rishingiz mumkin. Shibilga qora qalamcha hosil olgan. Endi bunda koberda qilinganini ko'rasizlar. Qanday bo'lgan o'sishi nimasi. Bunda ham yaxshiroq, lekin meva bermagan. Haqiqatini ko'rasizlar. Bunda kasalligi bor. Ham ketdik. Mana koberda ulangan. Mana ulangan, lekin novdada, yashil novdada, ko'kliga novdada kasallik bor. O'zi qora qalamcha ulangan. Yaqinlashtirib uzoqlashtiramiz. Mana 3 ta ko'klagan, keyin mana bitta endi ko'klab kelyapti. Bu yerda o'ziniki chiqqan. Bunda sust koberda, kober B5. Keyin mana yonidagi bilan buni holatini ko'rishingiz mumkin. Panoramaning onaligini ko'rsatamiz. Bu o'zi onaligi, bundan oldin payvand qilingan 2021. Mana ekan. Panorama noyob bo'lsin. Mana shu, bu mana hosil bergani. Bunaki nimasi? Ulangan, payvand qilingani. Mumkin. Dori sepilgan, dog' bo'lgan, dori sepilgan. Shu olib qolingan. Yana gibrilin dori bilan aralashma qilib, Xitoy uzumga ham sepilgan. Ikkita eski uzum mana. Manicure finger uzumi. Buni uchini bunday olib tashlaymiz. Mana maydalari bo'lsa, qanchalar qolsa, gidetta 20 kunlardan keyin olib tashlaymiz. Mana donlari yirik, boshi maydaroq bo'ladi buni. Kelasi yilga yana cho'ziladi. Mana eng kattarog'i. Sochaloq bo'lib qolgani ham bor. Lekin donlari yirik. Katta, yana kattari bo'lyapti bu. Yana ham kattari cho'zilib boraveradi. Mana holatlari. Buni Yaponiyada maxsus tayyorgarlikka ishlatishilar ekan. Asosan buni Yaponiyaning qaysi bir nimasida, sovuq joyda buni maxsus tayyorgarlikka ishlatar ekan. Bu o'ta sovuqqa chidamli uzmagan, ham kasallikka ham o'ta chidamli baquvvat ekan. O'sishi zo'r, payvandda o'stirib berishi zo'r. Hosilda shibil o'ziga yetkazib beradi. Ulangan novdani, qora qalamchani shibil o'zi hosilda nishonasini bildiradi. Hosil berishini, qanday maqlashini pishirib ham beradi. Shuning uchun bu maxsus tayyorgarlik ishlatishadi. Mevasidan qaraganda o'zini maxsus tayyorgarlikka ishlatishadi. O'ta kuchli, bu hali ommaga tarqalmagan. O'zbekistonga hali ko'pchilik bu narsalarni bilishmaydi. Shuning sababli bargi mana sog'lom. Barg ko'rishingiz mumkin. Arqa tarafida ham novda barglari. Bargining novdasi qalin. Mana bargining novdasi qalin, bargi boshqacha. Mana buni o'zimiz uzumlarga o'xshab hali kontrol qilish shart emas. Holatda uzum deb ko'rgan odam uzum deb o'ylamaydi. Mana nechta odamlar kelib ko'rishyapti, hayratga qolishyapti, suratga ham olishyapti. Qalamchalarga ishqiboz bo'lishyapti. Qalamchalarga ishqiboz bo'lib, payvandga lekin kuchi yetmayapti. Bu qimmat, qalamchasi ham qimmat. Olmoqchi bo'lganlar bo'lsa,
puli bor dajam odamlar bo'lsa aloqaga chiqishlari mumkin. Uni qalamchasini sotamiz. Agar ko'proq olsa, hammasini olsa kelishilgan ob'yomda oktyabr-noyabr oylarida qalamchasi beriladi. Bu hademay xudo xohlasa pishib boshlaydi. Hademay xudo xohlasa pishishni boshlagandan keyin buni yana bir pishgan vaqtida ko'rsatamiz. Qora bo'lib pishadi bu. Salomat bo'linglar. Tashakkur. Kaltaklarini ham farqi juda katta. Novda kaltaklari mana kurtagi bo'ladi bu yerda. Yerda kurtagi mana yerda kurtagi bo'ladi. Mana yerda kurtagi bo'ladi. Mana yerda kurtagi bo'ladi. Ular novdasi boshqacha bo'ladi. O'tdi mana bunaqa novda bilan. Bunaqa novda bo'ladi. Novdasi farqi juda katta bo'ladi. Salomat bo'linglar. Tashakkur.